Qo'qon shahrida avtomobilini jarima maydonidan olib chiqish uchun janjal qilib, jarima maydoni nazoratchisi va yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimining ustiga avtomobil haydagan haydovchiga sud hukmi o'qildi. Tortin tortib qo'ying baqir. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahridagi avtomobillarni vaqtincha saqlash maydonchasida avtomobili vaqtincha saqlash maydonchasiga olib kirilgan haydovchi, shu yerdagi nazoratchi va yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimi o'rtasida murosasizlik kelib chiqdi. Yoqaymi? U sizning mulkingiz. Mani mulkim, lekin qilgan ishlaringiz uchun videoga olib turib yoqaman. Qimash ish qilyapti mana gayilar deyman aka. Qo'l telefoni orqali tasvirga olingan videoda ko'rish mumkinki, janjal shunchaki baqir-chaqir bilan tugamagan. Mashina olib kirishdi, u mashina chiqib ketmoqchi bo'ldi. Biz ruxsatnoma olib kelishini so'radik. Olib kelmasdan olib chiqib ketmoqchi bo'ldi-da, keyin mashinasidan boltasini olib, eshik darvozani qulfini buzdi, buzib turib, olib chiqib ketmoqchi bo'lganda qarshilik ko'rsatdik. Mashinasini ustimizga bosib yubordi, keyin shu achchiq ustida biz ham laboyini sindirib qo'ydik. Albatta savol tug'iladi. Murosasizlik nima uchun janjalga aylandi? Haydovchi nimadan norozi? Gentra sunmi transportasini Qo'qon shahar Navoiy ko'chasida harakatlanib kelayotgan vaqtda yo'l harakat xavfsizligi xodimi tomonidan to'xtatilib, unda mavjud bo'lgan qazolligi aniqlangan. Shu holat yuzasidan transportdan vaqtinchalik saqlash uchun jarimachasiga joylashtirilgan. Oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng haydovchi norozilik bildirib, vaqtincha saqlash uchun jarimachasidan transportdasini noqonuniy ravishda olib chiqishga uringan. Shu yerda bo'lgan yo'l harakati xavfsizligi xodimi hamda nazoratchi mavjud qarzdorlikni to'lamasdan turib transportdasini vaqtinchalik saqlash uchun jarimachasidan olib chiqish mumkin emasligini tushuntirishgan. Unga qaramasdan haydovchi u yerda janjal ko'targan. Haydovchining birgina o'z jahlini jilovlay olmagani uni sud zaliga yetakladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudida esa haydovchining qilmishiga yarasha jazo tayinlandi. Qora yuqorida harakatlari uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi 185-3 moddasi hamda 194 modda 1 qismida ko'rsatilgan huquqlarni sodir etgan deb topildi. Hamda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 34 moddasi tartibida 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bizning esa aytadigan so'zimiz, hurmatli haydovchilar, eng avval yo'l harakati qoidalariga amal qiling va bunday vaziyatlarda ortiqcha ehtiroslarga berilmang, chunki jahl kelganda aql ketadi. Ko'rganingizdan o'zingizga to'g'ri xulosa chiqaring. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.